Agar siz uji kompaniyangiz haqiqatdan uji tovari boriti milliondan minaga millionniga dollarlik urunga chiqqandan keyin endi siz bankdan kredit olishingiz, aksiya nima investor jalb qilishingiz, vaqtincha moliya yordam olishingiz umuman sizga nima bo'ladi? Nevigidna holatga. Chunki katta obyomda katta pul topish qiyin bo'ladi. Ko'pchilik o'ylaydi million dollar yoki 10 million dollar, 100 million dollar oborot qilsam ham yiliga 50-40% foyda topaman deydigan uji noto'g'ri narsa. Kichkina pullarda katta foiz topish oson. Lekin katta pullarda katta foiz topish o'ta qiyin hisoblanadi. Buni tushunib olinglar. Katta proyektlarda sizga katta pullarni va'da qilsa ishonmanglar. Mini traktorni aytdingiz. Ko'ryapsizmi? Katta proyektlarda katta pul aylantirish qiyin bo'ladi. Misol uchun siz bir korobka qo'yligidan olma oldingiz. Olma oldingiz 10 ming so'mga. Bir korobka. Qayerda nima 100 ga 1 million pulingiz ketdi. Endi bir korobkani olib keldingizda kadishvada 20 mingdan sotdingiz. 20 mingdan. Qancha foiz foyda topdingiz? Bir kunda kerak bo'lsa bir kunda qancha 100 foizlik ega bo'lasiz. Endi bordingizda, vo zo'r ekan dedingizda nima qildingiz? 1 tonna oldingiz. 1 tonna oldingiz. 1 tonnani ana boring 8 mingdan ham oldingiz, ko'proq oldingiz. Lekin uni bir kunda sota olasizmi uje 100% ustiga qo'yib? Yo'q. Uje siz agar bir kunda 1 tonnani qutilamansiz, siz ham nima qilish kerak? Olib kelib, optim berishingiz kerak. Maksimum ustiga qancha qo'yasiz? 5 yoki 10% qo'yasizda sotishingiz mumkin. Uje sizda nima bo'lmaydi? 100% iloji bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Katta obyomga chiqqanda sizda ustiga ko'p qo'yib bo'lmaydi. Nereali narsa. Shuni yaxshi tushunib olsangiz. O'shaning uchun uje xalqaro darajaga katta anular bo'lgandan keyin maksimum aksiyalarni jamiyat qilishga harakat qilish kerak va aksiyalarni sotish va siz IPO'ga olib chiqish orqali pul jalb qilishga harakat qilish kerak. Pul jalb qilish. Yoki bo'lsa BI guruhi bilasizlarmi? BI guruhi eshitganmisizlar? Nest One'ni Murad Building'ni Qozog'istondagi nimasi partnyori. BI Group. BI Group juda milliardli kompaniya. Kamida 4 5 milliard pul aylantiradi. Uy qurib sotadigan kompaniya. Lekin hozirgi kunda qanaqa pul jalb qilasiz? O'sha o'zida 4 milliard bo'lmaydi. Bar bunga ham pul muhtoj. Bankdan olishi mumkin, investor jalb qilishi mumkin, aksiyalarni chiqarib IPO'ga. U nima qilyapti? O'zini obligatsiyalarni chiqaryapti. Endi o'ta katta darajaga davlatga o'xshagan katta ishonchga kirgan kompaniyalar obligatsiyalar chiqarish evaziga pul jalb qilsa bo'ladi. Obligation deydi, siz o'zingiz obligatsiyani chiqarasiz, joylashtirasiz, siz obligatsiyani sotib oladi, 1 yil yoki 2 yillik, 5 yillik, 10 yillik obligatsiya bo'ladi. O'shanda u pullarni foiz bilan qaytarib berish nimasi bo'ladi? Majburiyati bo'ladi. Tushunyapsizmi? Katta pullarda o'zi siz mana u formalardan foydalanish kerak. Boshida u nevigidan siz foydalana olmaysiz. Endi agarda siz haqiqatdan zo'r kompaniya bo'lsangiz, minaga millionni o'ringa, 50 million, 100 million o'ringa chiqqaningizda, aksiyadorlik jamiyat qilganingizda, IPO'ga olib chiqqaningizda sizga butun dunyodan tekin pullar kelishi boshlaydi. Amerika qanaqa qilib Amerika bo'lib ketgan, bilasizlar? Hozir butun dunyo o'zi uni boy qilishga harakat qilyapti. O'zimiz boy qilamiz uni. Nega? Ularni hamma kompaniyalar IPO'ga olib chiqib oladi. Tezda IPO'ga olib chiqadi. IPO'ga olib chiqqandan keyin bizga o'xshagan butun dunyoning 220 ta davlatini aksiyalarini olasiz. Xalqaro bozorga olib chiqqandan keyin xalqaro bozorda qaysidir kompaniyalar aksiyasi 1 dollar, 2 dollar, 10 dollar, 100 dollardan sotilish boshlaydi. Sotib olganingizdan keyin hamma pul qayerga boradi? O'sha kompaniyaga, Amerikaga boradi. Ularga tekin pul keldi, tekin. Nimaga? Bir so'm qaytarishga majburiyatini olmaydi. Yoki bo'lmasa ertaga o'zim sotib olaman demaydi. Dividend beraman demaydi. Oddiy aksiya sotgandan keyin dividend berish majburiyati yo'q kompaniyada. Tushunyapsizmi? Agar imtiyozli aksiya bo'lsa, unda dividend majburiyati bo'ladi, lekin odatda IPO'ga olib chiqqanda maksimum oddiy aksiyalar qo'yiladi.
kompaniya uchun o'ta bo'lgan deb. Tasavvur qiling, 1 trillion, 1 milliard pul kerak. IPO ga olib chiqdingiz, 500 million, 1 milliard shunday pul keldi. Lekin bir simlik majburiyatingiz yo'q. Bir simlik. 1 milliardni aylantiradi, oborot qiladi, pul qiladi, foyda qiladi-da, nima qiladi? Biz dedi, kompaniya kapitalizatsiya qildik. Kapitalizatsiya dividend bermaymiz-da, yangi kompaniyani sotib olamiz dedi. Natijada kompaniya narxi oshadi. 1 milliardlik kompaniya 1.5 milliard bo'ladi. Va sizni 1 dollarga olgan aksiyangizning narxi 1.5 dollar bo'ladi. Siz ham xursandsiz. 10 mingga aksiyasini olgansiz, aksiyangizni sotganingizda 15 ming dollar bo'ladi. Siz xursandsiz. Lekin unga nimaga tushdi u? Tekinga tushdi u. Tushunyapsizmi? Shuning uchun ham Amerikada hozir misol uchun amerikanskiy kompaniyalarni halol aksiyalarini hammasini olaman, top 500 taligini ko'ring. Hammasi amerikanskiy kompaniya. Amerikanskiy kompaniya. Ishonchli ham kirgan. Top 100 taligi ham, top 500 taligi. Halol kompaniya deb anu bering, hammasi amerikanskiy kompaniya.